Assalomu alaykum, meni yurtdoshlarim. Bugungi videoyim niyat daftari tutish va qanday to'g'ri yozilishi. Niyat daftari nima foyda beradi? Savol. Javob. Niyat daftarini tutilishini foydasi niyatingizga albatta yetishingiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, niyatingizni tez yetishishini tezlashtirish. Niyat qanday yoziladi? Niyat daftar tutilish uchun, niyatlar yozilish uchun niyat daftar kerak bo'ladi. Yangi daftar. Farqi yo'q. Varag'i ko'pmi, kammi, rasmini farqi yo'q. Yangi daftar oling. Yangi daftar oldingizmi? Yozing. Niyat daftari kimga tegishli? Ismingiz, familiyangiz. Ochasiz varag'ini. Keyingi varag'ini. Bugungi chisloni. Oy va yilda. Bugungi chislo deganda, u sana deganda o'sha yozadigan kuningizni sanasini. Yozishingiz ertalabmi, kechqurunmi, abitdanmi, любой payt yozishingiz mumkin. Men xohlayman deb boshlang. Men xohlayman so'zi bilan har bitta niyatingizni boshlang. Siz xohlaysiz. Masalan, men xohlayman avtomobil. Qaysi rusumdagi, qaysi rangdagi, qaysi yilda chiqqani rusumini yozing. Avtosalondanmi, avtobozordanmi olishingizni, o'sha tasavvuringizdagi mashinani tasavvurini daftariga ko'chiring. Ko'chirib bo'ldingizmi? Tagidan o'sha niyatingizga qaysi paytda yetishmoqchisiz? O'shani oyini va yilini. Masalan, 2021 yil noyabr oyida. O'sha oyda bo'lmasa ham, oydan oldin, oydan keyin yetasiz. Qizlarimiz turmushga chiqmoqchimi? Yigitlarimiz yaxshi ayol qizga uylanmoqchimi? O'shalar ham yozsinlar. Qizlarimiz men xohlayman. Meni turmush o'rtog'im o'sha tasavvurdagi inson ma'lumotini, millatini, qaysi shahardanligini hammasini yozadi. O'sha xohlagan insonni, tasavvurdagi insonni yozib va qaysi mahal xohil o'sha niyatini niyatiga yetishini yozish kerak. Masalan, 2001 yil may oyida. Men 2016 yildan beri shukronalik daftar va niyatlar daftarini tutib kelaman. Daftarlarim to'lib ketgan. Shukronalik daftarlarimga daftarlarim sababli men niyat daftarimga yozilgan niyatlarimga erishib kelyapman. Men mana shu narsani sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Niyat daftariga negativ narsalar yozilmaydi. Negativ qanday narsalar? Qanday niyatlar negativ? Masalan, bemor inson sog'ayib ketish xohlaydi. O'sha niyatini yozishi boshqacha bo'ladi. Qarzlari bor insonlar boshqacha yoziladi. Masalan, men xohlayman qarzlarimdan qutulish. Qarz degan narsalar, kasal insonlar, men kasalman, sog'ayib ketishim kerak niyatim shunday narsalar yozilmaydi. U niyatlar amalga oshmaydi. U negativ narsalar. U narsalar boshqacha yoziladi. Masalan, inson kasal inson, bemor inson o'zini tasavvurdagi sog'ayib ketgan, tasavvurdagi yozish kerak. Men o'zimni baxtiyor his qilyapman, sog'lom his qilyapman degan so'zlar bilan yozish kerak. Kasalman, men madorim yo'q, holim yo'q degan narsalar yozilmaydi. U negativ narsalar yozilishi kerak emas. Mana shu videomda men sizlarga mana shu narsalarimni boshimdan o'tkazgan, meni tajribamdan sinalgan niyatlarimni sizlarga yetkazmoqchi edim. Mana shu ma'lumotlarni agar sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, iltimos like qo'ying. Agar ma'qul kelmagan bo'lsa, dislike ham qo'ying. Men xafa bo'lmayman. Fikrlaringiz va savollaringizni qoldiring kommentariyaga. Sizlarga javob berishga harakat qilaman. Siz bilan Lobar opa bo'ldi. Yana uchrashguncha xayr, omon bo'ling.